Assalomu alaykum, pritsep ishqibozlari. Pritsepimiz, Xudo xohlasa, bugun yuklanyapti. Andijon viloyati Marhamat tumaniga tayyorlangan pritsepimiz o'ngga chapga ag'daradi. Pritsepimiz, Xudo xohlasa, bugun yuklab chiqarib beramiz. Hozir mana evakuatorlar yetib keldi. Bu pritseplarimiz, bu pritsepimiz Andijon viloyati Marhamat tumaniga chiqadi. Bu ikkala pritsepimizni Farg'ona shahriga chiqarib beramiz, Xudo xohlasa. Bu pritsepimiz faqatgina orqaga ag'daradi, qo'shmos. Bu pritsepimiz 2 tonnali suv bochkaga tayyorlangan rama. Mana pritsepimizni, Xudo xohlasa, Andijon viloyati Marhamatda ko'rasizlar bu pritsepni. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка bosib qo'ysanglar, O'zbekiston barcha viloyatidan zakaz qabul qilamiz. Zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyatida Bo'ydoq tumani, Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimiz ekranga yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Hozir yuklab, Xudo xohlasa, mahkamlab, joy-joy joylab, chiroyli qilib chiqarib beramiz, Xudo xohlasa. Pritsepimiz bortlari hammasi ochilib olinadi. Like bosish esdan chiqmasin. Hammaga omad, charchamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.